Do'stlar, bizda shunaqa narsa, repetitsiyadagi barva bilan shug'ullanamiz. Mana. Barvami, simmomi? Vau, zo'r qasam. Xolasa do'stlar, mana bugungi repetitsiyani ham tugatdik, ishoninglar. Vashi bomba bo'ladi, vashi. Xudo xolis yoramiz. Agar duo qilib tursanglar, Alloh fayzimizni bersa, kelib padishga qilib tursanglar bo'ldi. Bilet olmaganlar, mana silka qoldiraman, bemalol kirib bilet xarid qilishlar mumkin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Дым сигарет с ментолом, пьяный угар качает. В глаза ты смотришь другому, который тебя ласкает.